Hicab arab bir söz bulup Uzbek tiliga olganda tosuk. Nimadan tosuk? Avratni noto'g'ri ko'zlardan to'sish va o'zini ayb ishlardan to'sish. Bugun mana 3 kun yo 4 kun bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin avvalo. O'rangan gap yo'q. 5 ta 6 ta qizlar. Hammasi marojni yalab ketyapti. Bu nimasi bu? Bu nimasi bu? Men bir de ko'rganim edi. İkincisi, bir joyda to'xtadim. Marlon yo'lida. Agar er xotin bo'lsa, archani orqasi pishirib beribdim. To'g'ri? Yaxshi ham archalar bordi-ku biladi baxtiga. Qiyomatda lekin o'sha yer javob beradi. Gap yo'q, lekin bilmayman kimni bolasi. Ko'rgan odam aniq 100%. Ular nikohsiz odamlar. Xirin-xirin qo'lidan ushlagan, tortgan, o'qigan, o'qigan. Bu nimasi bu? Hali aytganimizdek, qizimiz hali holatda. Hozir aytdik-ku, soqol qo'yib, yomon ishlarni qilib yurgan o'y ashqavoqlar sallar soqoldi, obro'sini ham tushirib yubording, shaniga ham dog' tushirib yubording dedik-ku. Endi biz xuddi shunaqa, uni farz deb emas, moda deb, yo bolalarga yaxshi ko'rinish ma'noda, yo erga tegib olish ma'noda, o'zini spa qilib ko'rsatib, bitta hojagaga to'rinchi xotin bo'lib tegib olish maqsadida yurgan razil fosqa bir endi iflos devormi-yu, endi duvol degan mayli-yu, shunaqangilarga bu tegishlikki, bu o'z aslida ro'mol o'ragan, keng va uzun ko'ynak kiygan odamni ayolni ko'rilganda bu soliha deb tushuniladi. Soliha degani yaxshi ayol degani. Bugun solihalik libosini nima qilib foydalanyapti? Niqob qilib o'zini yaxshi bolalarga, chunki de ko'rgandek o'rangan ekan deydik-ku, to'g'rimi? Shuning uchun uzr, bitta gapim bor, undan lo'x bo'lmaylik ekanlar. Luqmon hakimni gapini men bekorga qaytarib aytavermayman. Hali bitta gap o'tgan jumada gapirilgan gap bo'lsa, bu juma ham nima gapiryapti demang. Siz eshitib ko'ringda ish bor. Luqmon hakim nima deganlar? Bitta ikkita ko'rinadigan amaliga aldanib qolma deganlar. U ro'molni ichida, hijobni ichida kim ekin? Kim u? Kim u? Hali prikollar bekorga chiqqan yo'q. Sizlarda or, nomus, vijdon bormiz, ha? Erga tegyapsizmi deydi-ku? Bekorga aytilmayapti bu gaplar. Bugun erga tegish yoshiga kelganda sekin ibo hayo uyatni yoqib olyapti. O'zi undan oldin ko'rsiz umuman. Nima demoqchiman? Bugun umuman boshqa, boshqa davlat, boshqa millat, boshqa mentalitet, lekin to'g'ri, u ham badanni to'sadi. Shuni bugun o'zimizga urf qilib olib kirayotgan. Kim aytaradi shu yerda onalar qaysi onamiz qo'liga pirchetka taqdi qop qon? Qaysi onamiz qop-qora narsani tashab yurdi? Qaysi onamiz qildi shu ishni? Qilmadi-ku buni. Xo'p, o'zimiz obichniy maqsad nima? Badanni, qomatini va sifatini ko'rsatmaslik. Shu nima bilan hosil bo'lsa, senga nima qizig'i bor uni? Shtapildan hosil bo'ladimi? Adrasdanmi? Atlasdanmi? Yana nima materiallar bor endi, nomini bilmayman o'chashimni. Pumbarq, nima narsalar bor edi xullas. Xo'p, nima bilan, qop bilanmi, nima bilan bo'lsa ham maqsading hosil bo'ldi. Sen odatingdek tashqaridagi ishni qilib nima qilasan, o'zingni hammani o'zingga jalb qilib. Nima kerak shu narsani? Nima kerak? Agar fikrimga qo'shilmaganlar bo'lsa, men sizlardan iltimos qilardim. Fikrimga qo'shilmadingiz va nimaga qo'shilmadingiz, shuni to'liq yozib bering bizga. Shuni iltimos qilgan bo'lardim.